Уголок ni qaranglar, вообще dahshatdan kelibdi, zo'ridan. Bu qancha ekan narxi, aka? 300 dollar bo'lishim, aka. Obunachilar uchun mana 300 dollarga вообще yangi holatdagi yostiqchalar bilan. Buni qaranglar. Mazza. Bu размер i qanaqa, bilmaysizmi? 240 ga 340 ekan размер i, stollar bilan 300 dollar ekan. Пуфик lari ham bor ekan, пуфик lari ham kichkina emas. Zo'r. 300 dollar ekan. Bunisi qancha? Bilmaysizmi? Komplekti. Bu turishi 1 800 000. 1 800 000. Komplekti 1 800 ekan, arzon narxda mana do'stlar, уголок so'raganlarga. Пуфик lari ham bor ekan, a? Bitta пуфик i bor ekan. Bitta пуфик i bor ekan. Gap yo'q. Bu ham o'zlaridan, a? Bitta 300 dollarmi? 300 dollar ekan narx. Bo'ldi, mana nomerini vaqtida olaylik. Bir xilmi, bittami emas? Yuring bo'lmasa. Qani, qaysi biri? Xo'p, stol stullar bor ekan bu tomonda. Divan kreslo. Bu divan kreslomiz qancha ekan? Arzonroq qilib ayting, сразу olib ketishsin. Qanchaga? 1 million 1 million 300 ekan divan kreslomiz. Xo'p, 7 talik, 8 talik bu. 8 talik. 1 200 kami bor. 100 dollar yana kam bor ekan, xudo xohlasa. Material qanaqa material bu? Chinormi, yong'oqmi, nimadan bu? Oddiy taxtami? O'sha сосна. Сосна niki. Trimo ham sotiladimi? Krema 200 000. 200 ming. Детский miz qancha ekan mana bu? 300 ming. Xo'p, bu bunimiz, bunisi ham 300 ming ekan. Bular ham sotiladimi? Ha, ular donali, jurnalliklar. 100 Qancha? mingdan. 100 mingdan tanlab olsa jurnalli stollarimiz. Xo'p, bu tomonda bunimiz nima? Uyga, mana shu кухня ga qo'yadi kimdir. Yoki Кухонный ishlatsa ham vakuumli. bo'laveradi. O'zi yangi. Vakuumli ekan. Qancha ekan bu narxi? Ular 500 dan beramiz. 500 dan berib yuborlar ekan. Bunisi ham xuddi shunaqa. Ha. O, gap yo'q, o'zi tortib olyapti. Xo'p, bunisi divan kreslomiz qancha ekan narxi? Ular спальный ham. Спальный ham bo'laveradi. Gap yo'q. Insonlar. Narxini arzonroq qilib ayting, yopishtirib. Biz 2 million. 2 million. Yangi qoplab qo'yildi. Gap yo'q. Пружина, вата. Yumshoqqina ekan, maza qilasizlar. O'tirganda maza qilasan. Uni детский ham sotiladimi? Qancha bu? 100 ming, 50 mingdan. Bunisi? Ikki etajligimiz qancha bu? Bu 800 ming. 800 ming. Nomerni ayting, aka. 90. 90 lik 200 44. 44 36 aloqa chiqaramiz. Eski mebel ham olaveramiz, a? Telefon qilishaversin. Eski mebellar ham bo'lsa sotiladigan, telefon qilsalaring kelib olib ketishadi uylaringdan. Assalomu alaykum, Xolmay. Nima bo'lyapti? Yaxshimisiz? Qancha ekan bu bir kishiligimiz? Mana 400 ming. 400 ming. Ha, kami bor. Buchi manimiz? Bu hozir mana ikkovi 400 mingdan 800 mingga sotildi hozir. Sotilib ketdimi? Sotilib 800 mingga ketdi. sotilibdi mana. Ya bu ham xuddi shunaqa 400 ming? 400 ming. Bu ham sotildi, детский miz. Qanchadan bular? Bu 500 ekan. Bularda ikkovini 800 mingga. Arzon ekan, 200 800 ming. 800 ming. Ko'ring, chunki mana shu hozir man olib chiqqanmiz bularni. Ko'ring mana. Mana motiyalarni qo'shyapman. 800 ming bo'lishini aytdi. Mana. Bu ham shunaqa. Mana yangi ichki ikkovini jublab shu bilan qatirib qo'ysa jup turaveradi. Buni olib kirish, olib chiqish. Magnitli ekan. Mashinamizni bek beramiz. Bunimiz qancha manimiz? Qaysi? 400 mingga beramiz. 400 ming. Sandiqchi? Sonda sonda nechi bo'ladi? Ha? 500 550 ming. Javonchi? 350 ming. Mana shu hopirman. Olib boraverasiz? Ha? Olib borib olib kelaverasiz o'zingiz. Hopirman. Aha. Olib kelaveraman. Xatga bo'lsa yetib Xatga bo'lsa ham beraveradi. mana Siz shopir nimaga ekan. chiqaryapsiz? YouTube'ga qo'yamiz. Ha. YouTube'ga. Ayting nomer, kimning nomerini qo'yamiz? Sizga Mani vaqtiga. nomerimni qo'ying. Aytavering nomer. 90lik 90lik 838 838 28 12. 28 12. Eski mebellarni olib kelaveramiz. Eski mebellarni ham Sotadigan bo'lsa. beraveramiz, etpan beraveramiz. Bo'ldi. Qirg'izistongacha olib o'tib beramiz. Qirg'izistongacha olib ketishaver ekan, gap yo'q. Savdolaringni bersin. Sog' bo'ling, aka. Savdo avjida. Yaxshi sotilyapti. Odam yo'q joyga kelaylik, mana спальник larni ko'rsataylik. Aka, qancha ekan bularimiz? Juda bo'lyapti. Assalomu Yaxshimisiz? alaykum. Siz? Siz obunachilaringizga 1 200 000 ikkita. 100 dollarga. 1 200 000 ga ikkalasi jupi mana. Yangi holatda ekan. Biz obunachilarga arzon. Bunimiz qancha ekan, mana спальник imiz chiroyli ekan. Komplektmi bu yo o'zi? Ikkalari bilan 1 400 000 so'm qilib beramiz. G'aladon beti bor. Hali ruchka esdan chiqib qolibdi. Ruchka qo'ymasdan nima qilolmaymizda. 1 million. Hamma yoq bekan yo'q qilib beriladi. 1 400 000 mi? 1 400. Bunisichi? Bu matras garantiyaligidan bo'ladi. Ancha-munchaga ezilib qolmas ekan. 100 dollar ekan bu ham, do'stlar. 1 200 двухспальный emas. Matrasni o'zini ham narxi olasiz. Bunimizchi mana? Bu, aka, 1 800 000 qilib beramiz. 1 800. Qayerniki bu? Bu, adashmasam, yo Belarusga, yo Ukraina. Yo Belarus, yo Ukraina ekan, aniq bilishmas ekan. Bu hammasi komplektda shuncha, ha? 1 800 000. To'rtga bo'linadi. To'rtga bo'linar ekan. Hech muammo yo'q. Buni Bittasini so'raganlarga ham beraveramiz. Bittasi 900. bittasini ham sotilar ekan. 1 800 000. Gap yo'q. Nargischi yonidagisi. Bu Bolgariyaniki, nomi Avgust Pakov, yog'ochdan bo'lgan. Yog'ochdan, Bolgariyaniki. Ular ham yog'och. O'rtalarigacha panellari yog'och bo'ladi. Narxi? Narxi, aka, kuzatuvchilar aytsa, 1 million. 1 200 000, 100 dollar ekan. Sizda asosan 1 200 ekan. Aybi? Uchta bo'ladi. Bizga bittasi yetib kelgan. Ha. Bittasi yetgan. Joyimiz sig'magan uchun bitalmadik. Ha, bo'ldi. Uchalari to'rtta. Ashayli. Gap yo'q. Bunisichi mana komplektmi bu? Xo'p. Bu стенка miz московский, aka. Московский komplekt. 86-yilda chiqqan. 86-yil. 40 yil bo'libdi. Rosa 40 yil. Buning narxini 2 800 000. 2 800 ming, ammo yaxshi saqlanibdi. Yaxshi saqlanibdi. Hamma петля larni yangilab berganmiz, aka. Gap yo'q. Yangi qilib bergan. Петля lar yangi. Ikkitasi chatagin poni yangilab yubordik. Vakuumga qo'yib olibsizlar bir yo'li. Yangi chiqqanlardan. Ha, полка lari, nimalar, kamchiligi yo'q. Gap yo'q. 2 800 000 kamroq. Yo'q, шифоньер o'zi bu. Kupe. Kupemiz ham bor ekan. Kattasi. Nari tomon ko'tardik, bag'ala bo'ldimi? Manalar komplektmidi bu? Qaysiga? Bu o'zi. O'zini sotiladi. 100. O'zni kanalimga 250 ming qo'yganman, 200 ming sizni kanalingizga. 200 ming ikkalasi. Siz kanalingizdan chiqsa. 100 mingdan. Bunisichi? Bu раскладной diyor, ha? Раскладной imiz. Спальный ham bo'ladi. Qaysondir. Qancha ekan narxi? Narxini 1 100 000 qilib beramiz. 1 100 000, do'stlar. Раскладной divanimiz. Bunchi mana спальный miz. Bu ikki kishilikni ikkita tumbasi bilan 900 ming so'mga beramiz. Arzon. 900 ming. Arzon narxda. Trimomiz Bu sotildi trim. sotilib ketdimi? Sotilib ketdi trimomiz. Xo'p, kupe, шифоньер imiz. Вообще katta ekan, shkafimiz. Размер i bunaqasiga 270, balandligi 260. Вообще baland ekan. Ancha muncha uyga sig'masa ham kerak. Balandligini qaranglar. Baqa. Nari tomonga. O, ana. Полка lari 5 ta. Полка si bor. Bu tomonda iladigani ham Bu bormi? tomonda ilaydigandan tashqari ikkita полка si. O, gap yo'q. Bahaybat katta narsa. Narxini qancha dedik buni? Chiqsa 2 200 000 ga berib yuboramiz. Biz obunachilar uchun 2 200 ekan. Balandligini qaranglar вообще. Siz kanalingizni o'zimizdan kuzatamiz. Siz kanalingizdan chiqsa bo'ldi. Xo'p, bunisi qancha ekan mana спальный miz? Bu eng katta размер ligi. 180 ga uzun 210 bo'ladi. Matrasni o'zi. 180 210. Тумбочка si bor. Ikkita tumbasi bilan. Aka, 1 Narxi 200 000 qo'ysak bo'laveradimi? 100 dollarga. 100 dollar. Zo'r. Bunaqa narx topishadi. Taglari qanaqa buni? Taglari laminat tagi. Laminat. Doska. Zo'r. O'zi doska laminat. Xo'p, bitta shu qoldi. Qancha ekan bu? Sotildi, aka. Sotilib ketdimi? Qancha baraka bo'ldi? Xo'p, 1 800 000. 1 800 ga. Bu ham sotiladiganmi? Bu ham sotiladi. Qancha beramiz buni avtomat? EcoBubble sistema, invertor motor. Samsung. Zavod tomonidan motorga 10 yil garantiya. Invertor ekan. Xo'p, 7 kilo. 7 kilo. Samsung. Xo'p, bunimizni narxini, aka, 1 900 000 so'm. 1 900 avtomat, do'stlar. Sandiq ham sotiladimi? Sandiq ham sotiladi. Qanchaga beramiz buni? Xo'p, buni 250 mingga beramiz. 250 mingga sandig'imiz yangi chiqqanlardan. Bularchi, bular yig'iladiganmi? Bular yig'iladi. Siz kanalingizdan kelsa, aka, kelgan narxiga beraman. Aka, 105 ming so'mdan. 105 ming. Ha, 120 mingdan sotyapti. Ha. Siz kanalingizdan kelsa, kelgan narxiga beraman. Zo'r narsa ekan. Ko'p joyda ko'raman, moshina bozorlarga ham zo'r ekan. Olib ketaveradi. Mashina orqasiga Olib sotar tashlab ekan, qo'ysa, yig'iladi. bu yosh kattalar uchun hafsa vazifasini ham bajaradi. Iya, ana. Zo'r. Arzon narxdan 100 mingdan yig'iladigan stollarimiz. 105 mingdan shu kelish. 105 ming ekan, 5 ming ham. Dilerdan прямой olamizda biz. Ha, прямой. Zo'r. Ayting nomerni, aka. 91lik. 91lik. 681. 681. 94. 94. 19. 19. Aloqa chiqib ko'ramiz. Savdoyingiz bersin, aka. Rahmat, aka. Xo'p, уголок imiz kelibdi, yangilik ishlar bo'lyaptimi? Yaxshimisiz ayomlar bilan? Уголок larimiz to'rttalik bo'linadi, keyin To'rtta bo'linar ekan уголок imiz, пуфик, ikkita пуфик, bitta stol bilan. Narx qancha chiqyapti shu komplektda? Obunachilaringizga 1 800 000 qilib beraman. 1 800 mingga, do'stlar. Obunachilar uchun. Degan narxda qilib beraman. Zo'r. Bundan tashqari yangi manilarimiz. Спальный manular. Bu пуфик mi mana? Ha, bu пуфик i. Keyin bu пуфик. Sandig'i ham bor buni. Gap yo'q. Komplektda bu. Komplektda qancha ekan ikkalasi? Keyin Bular ham bormi? Tumbasi ham bor. Ha. Tumba ham antiqa chiqibdi. Ha? Bu nimalarni o'ylab topishmaydi. Chilargacha bor. Ikkalasi ham xuddi shunaqa ikki tomonda turadi. Xullas, komplektda qancha qilib beramiz obunachilarga? 2 200 000 qilib beraman. 2 200 000. Matraslari ham yaxshi ekan. Matraslari zo'r, yangi. Matraslari bor. Bu keyin mana uni 500 ming qilib beraman. Trimo, ikkita bilan ikkita tumba. Tumbani 500 ming. Прихожка. Прихожка. 300 ming qilib beraman siz. 300 ming. Gap yo'q. Bular ham o'zidan, bular ham? Ha, bu уголок larimizni arzonroq qilib beramiz. Mana shu stol bilan 1 700 000 ekan komplekt stolidan. 5 ta bo'linadi. 5 taga bo'linadi, aylantirilaveradi. Bemalol, bu stoli ham bor, keyin bitta пуфик i bor. Bitta пуфик i bilan. Gap yo'q. Детский olaman degan xaridorlaringizga детский ni 100 ming so'm qilib beramiz, 100 ming so'm qilib beramiz. 100 mingdan tanlab olaverasizlar, 100 mingdan детский larimiz sotilyapti. O'rgaligi. Mana sondiqni antiqasidan, hamma sondiq tepaga ochilsa, bunisi pastga ochiladi. Baylangan ekan. Ha, baylangan ekan. Buni ularni bo'shatib nima qilsa bo'ladi. Bu yonboshga ochiladi, mana shunaqasiga ochiladi, tepasiga narsalarni. Iyi, gap yo'q. Qancha ekan? Как javonni o'rniga ekan. 200 ming qilib beramiz. 200 ming. Ishlaringizga. Ana, 200 ming arzon narxda. Arzon qilib yubordik. Ayting nomerda, aka. 93lik. 93lik. 989. 989. 42 20. 42 20. Aloqasi qilamiz. Доставка lar kelishilgan holda Ha, kelishilgan. yetkazib beriladi. Savdoyingiz bersin, aka. Sog' bo'ling. Xo'p, yangiliklar kelibdi, do'stlar. Bir boshdan boshlayveramiz. Shu antiqalar kelibdi. Qancha ekan bu komplektmi, aka? Komplekt, aka, xuddi. Xo'p, спальный, шифоньер, trimolar bilan. Ikkita tumbasi ham bor. Ikkita tumbasi ham bor. Qancha chiqyapti, aka, bu narxi? 6 800 000 kami bor, aka. 6 800 000. High-tech, aka, uch ishlagan. High-tech. High-tech. Mana shu narsani, aka, Zo'r narsa ekan. 10 milliondan tepada sotishyapti. Tepada 10 million tepada. O'zlashtirib berganmiz. Hali eshiklar hali nima emas, aka. Nima qilmagan, a? Bu kupemi, bu ham ochiladigan Kupe, bo'ladi. aka. Keyin nariyog'ida ham bor, aka. Narigi tomoni вообще, unisi вообще zo'ru. Xo'p, mana qaranglar. Xo'p, trimosi, bu ham kupe, шифоньер и спальный imiz, ikkita tumbasi bilan. Pullari qancha dedik? 6 800 000 kami bor, aka. 6 800 kamlari bor ekan, do'stlar, gap yo'q, aka. Mana ular nima yana? Bular CVT aka. Ye, ana. Gap yo'q uni. High-tech. Aka. High-tech ekan, yo'q. Bu narsamiz keldi, mana shu narsa. Bu ham yangilik. Aka, bir hafta ishlagan ekan, xolos, mana shu narsa. Birovni uyida olib chiqdik, aka. Hop. Eshiklari ham bu светильник larigacha yonadi, aka. Bu soatni ham ko'rsatadimi? Bu ham ko'rsatadi. Ye, zo'r. Bu soatlargacha bor ekan даже. Ikki tomonda soat. Sharoit yo'q, yoqib bergan, aka. Bo'lmasa yoqib berardik. Zo'r. Bu ham komplektmi? Komplekt, aka. Bu ham komplekt bu. Trimosi ham bor ekan. Bu ham zo'r narsa ekan, ko'ryapsizlar. Aka, bular 7,5 milliondan o'tib beramiz. 7,5 million Joyida, ha. kami bor ekan. Kami bor, aka. Доставка ichida, aka. Доставка lar. 7,5 milliondan o'tib beramiz. Доставка ham qilib beraveramizmi? Доставка ichida, aka. Ichida доставка. Kelishsa, доставка ichida, aka. Vakuumli. Sekin yopilib qolyapti, ko'ryapsizlar. Farg'ona bo'ylab, aka, ya'ni Ha, Farg'ona bo'ylab, ha, to'g'ri. Voha tomonlarga endi qiynalib qolamiz. Ichida sefi ham bor, aka. Ichida sef ham bor ekan, kal turibdi, ko'ryapsizlar. Zo'r narsalar kelibdi. Bo'lar ekan, shunaqa narsalar olib kelsalar ham, Bor, aka. Gap Zo'r yo'q. narsalar keldi, aka. Zo'r. Qodir aka, bitta narxlarni aytib yuborasiz, aka. Bitta qo'yilaveradimi bular, keyin bitta nomer? qo'yilaverasiz, aka. Bular bilmaysiz narxini. Yo'q, bular Siz faqat shu qimmat narsalarni, arzon narsalarni qimmat qaramaysiz. Yo'q, aka, bizda qimmat arzoni yo'q, aka. Ishlar bo'lyapti, aka. Yaxshisi, narxlarni bitta tanishtirib olaylik. Bo'ldi, aka, Ruminiyaniki. Ruminiyaniki. 700 ming so'm qilib beramiz. 700 ming Dona. bir donasi. Bu jupini Bolgariyaniki 1 million qilib beramiz. 1 million bo'lyapti jupi. Buni Keyingisi, bu ham jup 700 ming ekan. qilib beramiz jupiga, aka. 700 350 mingdan to'g'ri kelyapti. Mana arzon narxda, do'stlar. Xo'p, bunisi 1 600 000 qilib beramiz. 1 600 000 jupi. Toshkentniki? Bolgariyaniki 1,5 million qilib 1,5 million jupi, 1,5 million bo'ladi. Xo'p, bir dona ekan 400 ming. Bunisi? Buni 500 mingdan 1 million qilib beramiz, aka, siz uchun. 500 mingdan bo'lyapti jupi, 1 millionga ikkalasi ham. Nomerni ayting, aka. 91lik, aka. 91lik. 681. 681. 85 00. 85 00 qochqoramiz. O'zlarinikida nima qilinglar? Aytavering. 90lik. 90lik. 163. 163. 38 38. 38 38 aloqa ko'ramiz. Savdolaringni bersin, aka. Xo'p, sog' bo'ling, aka, rahmat. Xo'p, детский ni zo'ri kelibdi. Ham partasi ham bor, ham shkaf bor ekan, ham bitta kompyuter ham o'ynasada ham bo'laverar ekan. Bu rangini qaranglar. Qancha ekan bu narxi? Скидка qilib, obunachilarga arzon qilib aytamiz. Endi sizga скидка qilmasak bo'lmaydi. O'zi 1,5 mo'ljalimiz. Obunachilarga birovga indashmasin, 1 300 000 qilib beramiz. 1 300 000ga, do'stlar, zo'r komplekt. Ham pardasi bor, ham shkafi. Taklab qo'yiladi daftar. Zo'r. 1 300 000ga, xudo xohlasa, dastlabki kelishilgan holda bo'ladi. Ha, dastlabki kelishilgan. Xo'p, bunisi yonidagisi. Qancha qilib beramiz buni? Buni 600 ming qilib beramiz. 600 ming. Bunisi? 500 ga beramiz. 500 ming. Ro'paramizda turibdi, yangi olib kelibsizlar. Qanchaga bu? Kupe. Buni 1 800 000 qilib beraveramiz. 1 800 000. Ochiladiganmi? Yonga ochiladiganmi? Kupemi? Materiali akiril, mana ular akiril. Hop, bu tomoni shifoner, bu tomoni osmami? Osma, ikkita chekka osma. Ha, ikkita chekka osma ekan, o'rtasi shifoner ekan. Qancha dedik narxini? Akril aka? Bu 1 800 000 qilib 1 beramiz. 800 000 qilib berilar ekan. Bo'lish narxlarini aytaman. Ha, bo'lish narxini aytavering. Keyin mana bitta qurcha narsa bor, bu ham yangi keldi. 300 mingga beraveramiz. 300 mingga. Obunachilarga. Kabi. Buni sheriklari yo'q ekan, bitta o'zi ekanda. Bitta o'zi, ha. 300 mingga. Zo'r. Xo'p, mana shkafimiz bor. Shkafimiz 1 million qilib beramiz ko'rish. 1 million. 1 million. Keyingisi? Keyingisi bu ham 600 mingga beramiz. 600 mingga. Mana ichi bo'lingani bo'ladi. Ha, gap yo'q. Xo'p, keyingisi? Buni 600 ming qilib beramiz. Ikkalasi ham osma buni. 600 ming. O'rtasidan bo'linadi. To'rtga bo'linadimi bular, ikkiga? Ikkiga. Ikkiga bo'linar ekan. Bunisichi mana? Xullas, bunimiz 450 ga beramiz. 450 ga berib yuborganmiz, gap yo'q. Bunisini 500 ming qilib beramiz. 500 ming. Buni jicha aybi bor, telefon qilsa aytaman. Zo'r. Bunisini 500 ming qilib beramiz. Bunisi? 1 600 qilib beramiz. 1 600 ming. Стенка zo'r, вообще urinmagan. Yangi deb. Roliklari, hamma yo'qlari joyida. Zo'r. O'rishadi, o'rnatishadi, savolati bersa bo'ldi. Gap yo'q. Paytda shifonerimiz bor, shifoner Qani? beraylik. Qaysi birini aytyapsiz? Mana buni aytyapsizmi? Qancha ekan bu narx? Mana hozir yarim soat oldin 14 ga bermadim. 1 million Obunachilarga beraman. 1 400 ga bermadingiz. 100 ming talashdi aka bilan. Mana 1 400 ga berib yuborlar ekan. Bermaganimga obunachilarga beraman. Gap yo'q. Ishlarini ham bitta ko'rsatib qo'yaylik. Emas, 1 million. Zo'r. Yaxshi, toza holat ekan. Bu qancha ekan narxi? Buni 1 million deyapmiz, kami bor. Obunachilarga chiroyli narx qilib beraman. Ayb nuqsonlarini hozir ko'rsatib beraman. Bunda qismanli bo'ladi. Eng kattasi bo'ladi. Rossiyada eng kattasi. Mana shu plamasida chizilgan joyi bor. Ha, u endi nima emas. Agar yuvishni ep bergan odam yuvib olsa ham bo'ladi. Hozir bizda shu holat. Yo'q, zo'r. Mexanizmlari, ishlashlari hamma yo'q zo'r. Yumshoqligi ham yumshoq, kuyna bo'ladi. Gap yo'q. Раскладной ekan. Bu Narxini tushib beramiz. bir kishilikchi? Kishiligimizni Nima, matrasi o'rtasi cho'kib qolibdi. Qancha qilib beramiz buni? nechi pul beramiz? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. 400 ming qilib berdilar. Ruminiyaniki endi ровно 1 metr bo'ladi. 1 metrlik Ruminiyaniki. Trimomizchi? Limoyimizni 300 mingga beramiz. 300 ming. Gap yo'q. Bo'ldi, shular xolosmi hozircha? Prixoshkamiz hali ham sotilmadimi, aka? Sotaylik shuni. Kelganimdan beri shu yerda turibdi, yopishib qolibdi. Sal joyini o'zgartiringlar, bitta yoqmayapti shekilli. 400 dan qo'yaylikmi? Mana shunaqa qilaylik, arzon qilib. Ikkiga bo'linadi. Xohlasa ikkovsini olishsin. 400 mingdan donasi. Tanlaganlarini 400 mingdan beramiz. Ana, prixoshka so'raganlarga o'rtasidan bo'linar ekan. Xohlasalar ham отдельно olaverasizlar. Kiyim ilgani. Zo'r. Bunimiz qancha edi, manimiz? Buni ham 400 qo'yib yuboraveramiz. 400 ming. Zo'r. Gap yo'q. Nomerni ayting, aka. Telefon nomeri. 88lik. 88 lik. 940 0600. 0600 aloqa qoladi. Bu bozor Qancha eski mebellari bo'lsa ham telefon olaveramiz. qilishsin, olaveramiz. Bozor emas kunlari ham kelsa olib beraveramiz. Telefon qilishsa kelib, kelib olib jo'natib beraveramiz. O'zi bozorimiz chorshanba, shanba kuni bo'ladi. Bozor emas kunlari ham xudo xohlasa kelaverar ekansizlar. Telefon orqali. Bunimiz qancha edi поставкamiz? Aka, поставка qancha edi? Поставка 100 ming qo'yib yuboraman. 100 mingga yana. Savdoyingiz bersin, aka. Xo'p, videoni, do'stlar, tugatamiz. Xudo xohlasa, video ma'qul kelgan bo'lsa, layklar bosib, поддержка qilamiz. Manzil Farg'ona, Kirgili eski bozorda. Bugun video olinayotgan sanamiz 30-may sanasi ekan. Erta 31 bo'lsa, yozga ham oz qolibdi, 2 kun qolibdi. Sog' bo'linglar. Panellar bor.